Sobiq ittifoq paytida xalqaro savdo uchun cheklovlarga sabab bo'lgan Jackson-Venik qonun loyihasi O'zbekiston uchun bekor qilinadimi? Jackson-Venik 1974-yilda savdo to'g'risidagi qonunga kiritgan tuzatish sabab SSSRni tark etishga intilayotgan Sovet yahudiylariga nisbatan cheklovlar qo'yilgan va shu sabab Sovet ittifoq tarkibida bo'lgan davlatlar Qo'shma Shtatlar bilan boshqalar kabi normal savdo aloqalarini o'rnatish huquqidan mahrum qilingan. 1991-yilda Sovet ittifoqi parchalangan bo'lsa-da, ba'zi Markaziy Osiyo davlatlari uchun Jackson-Venik, ya'ni savdo cheklovlari bugungacha yashab kelyapti. 2023-yilning 7-sentyabr kuni AQSh senatorlari Kris Murfi va Tolt Yang Qozog'iston, O'zbekiston va Tojikiston uchun Jackson-Venikni bekor qilish va Markaziy Osiyoning 3 davlat o'rtasida doimiy savdo aloqalarini ta'minlovchi qonun loyihasini taqdim etishdi. Agar bu loyiha qabul qilinsa, Markaziy Osiyoning ichkaridagi davlatlarida taqiq nuqtasi sezilarli darajada yumshatilgan bo'ladi. Bu jarayonda Ukraina va Rossiya urushi tufayli Moskvaning mintaqaga ta'siri va bir vaqtning o'zida Xitoyning Markaziy Osiyoga kirib kelishi fonida AQSh ham Qozog'iston, O'zbekiston va Tojikiston uchun Jackson-Venikni bekor qilishi orqali o'z xayrixohligini bildirgan bo'ladi. O'zi bu loyiha nima uchun yillar davomida butun Markaziy Osiyo uchun amal qilmadi? Chunki hujjatlarga qaraydigan bo'lsak, bir qator mamlakatlar o'tgan vaqt mobaynida har yili o'tkaziladigan tahlillardan so'ng normal savdo aloqalariga erishishgan. Bunga misol 1998-yilda Qirg'iziston va 2012-yilda Rossiya immigratsiyani ortiqcha cheklamaganligini isbotlash orqali Jackson-Venik auditidan ozod bo'lishgan. Lekin shunga qaramay, SSSR parchalanganidan keyin ham Markaziy Osiyoning ba'zi davlatlari eski qonunga amal qilishda davom etishdi. O'sha paytlarda Washington siyosatchilari Rossiya atrofidagi davlatlar bilan ham iqtisodiy va siyosiy hamkorlik yo'llarini qidirar ekan, Jackson-Venik bu jarayonga shikoyat arizasi sifatida kirib keldi. 2023-yilning 7-sentyabrda AQSh davlat kotibi Antony Blinkinning fevral oyida Qozog'iston va O'zbekistonga, undan keyin Hindistonga safari arafasida Senatning Tashqi aloqalar qo'mitasida Yaqin Sharq, Janubiy Osiyo, Markaziy Osiyo va terrorizmga qarshi kurash bo'yicha yig'ilish bo'lgan. Markaziy Osiyo mavzusi ko'tarilgan bu majlis quyuq qo'mita raisi Murfi Liu Biden ma'muriyati Jackson-Venikning Qozog'iston, O'zbekiston va Tojikistonga nisbatan bekor qilinishini qo'llab-quvvatlashini aytgan. Liuning aytishicha, Jackson-Venik masalasi Blinkinning Markaziy Osiyolik hamkasblari bilan uchrashuvlarda ham ko'tarilgan. Yangi loyiha asoschilaridan biri Murfi avvalroq chiqqan maqolasida Qozog'iston, O'zbekiston va Tojikistonni Jackson-Venikdan ozod qilish masalasini ko'rsatib, uchala davlat ham inson huquqlari va siyosiy erkinliklarini ilgari surish bo'yicha ko'proq ish qilish kerakligini ta'kidlagandi. Chunki Osiyo davlatlariga PNTR maqomini berish, Qo'shma Shtatlarga ushbu masalalarni hal qilish uchun ko'proq imkoniyat beradi. Hozirda Murfi Kongressga O'zbekiston, Qozog'iston va Tojikistonga qo'yilgan eski cheklovlardan voz kechib, PNTR maqomini berishni taklif qilyapti. Asoschilardan yana biri Yang ham ikki partiyaviy yangi qonun loyihasi Markaziy Osiyodagi muhim davlatlar bilan ikki tomonlama va mintaqaviy munosabatlarni chuqurlashtirishini aytgan. Ushbu qonun loyihasi savdo aloqalarini mustahkamlar ekan, xalqaro bozorga kirishni kengaytiradi va bu orqali Markaziy Osiyodagi 3 davlatning iqtisodiy hamkorliklarda Xitoy hamda Rossiya ta'siridan tashqariga chiqish imkoniyati oshadi.